Assalomu alaykum aziz samarqandliklar. Samarqand shahar vokzal hududida 114 kvadrat metrli kvartiramiz sotuvga chiqdi. 8/8 liftlik dom bo'lyapti. Bu yerda oshxonamiz bo'lyapti. Hamma jihozlari bilan jihozlangan. Faqat kirib yashash kerak. Bu yerda bitta detskiy bo'lyapti. Bu yerda ham bitta detskiy bo'lyapti aziz obunachilar. Kvartiramiz o'zini kattagina hol qismiga ega. Mehmonlar uchun kutish yeri juda ham zonasi katta. Bu yerda bitta spalni bo'lyapti kattalar uchun. Bu yerda ham bitta mehmonxona bo'lyapti, отдельный. Bu yerda tualet vannamiz rastyali. Yana qaytarib o'tamiz. 114 kvadrat metr kvartiramiz 8/8 bo'lyapti, liftlik dom. Kimga qiziq bo'lsa, o'sha tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Uy olaman deb yurgan tanishlarga oldindan katta rahmat.